Assalamu alaikum domla. Va alaykum assalom va rahmatulloh. Ko'pchilik duoingiz bilan suhbatingizni iltimos qilishyapti. Bu yerda 3100 kishi ekan. Mashalloh, Alloh qabul qilsin. Alloh taoloni fazl marhamat bilan shunga kelib turibmiz. Bismillah, alhamdulillah, assalotu assalomu ala rasulillah. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamga ilk vahiy nozil bo'lgan joyda turibmiz. Xira g'ori, Nur tog'ida. Avvalgi yillar umraga hajga kelganimizda bu yerda odam ko'p bo'lardi. Shu tevadan turiblar. Qarab o'tib ketardik, sababi pastga tushsak odamlar ko'p. Uni turtdi, buni turtdi maslagi uchun shuni ko'rib ketardi. Endi bu yil mana qabir sabablar bilan odam ozroq ekan. Bu yerda o'tirishlikka Alloh nasib qildi. Bu borli joylar. Chunki insoniyat ana shu jaholat botqog'iga botib, jahannam yo'liga bir tushib ketayotgan paytda Alloh azza va jalla insoniyat zoti uchun oxirgi imkoniyatni berdi. Mana shu narsa birinchi oyatlar, birinchi Jabroil alayhissalomdan payg'ambarimizni ko'rishligi mana shu joyda bo'lgan. Shu joyda Muhammad Mustofa sallallohu alayhi vasallam turganlar. Mana Ramazonda bir oy to'liq. Jabroil alayhissalom shu yerga kelganda birinchi marta odam ko'rinishida ana shu hammamiz bilgan Alaq surasidagi birinchi 5 ta oyatlarni o'qib berib ko'zdan g'oyib bo'lgan. Ya'ni ibratlanadigan narsa shuki, mana chiqqanimizcha qancha mashaqqat, necha to'xtab, tellab, pishib, qiyinchilik bilan chiqdik. Nabiy sallallohu alayhi vasallam shu yerga chiqqanlar, o'sha payg'ambarlik vahiysi kelishigidan avval, bir necha yil avval bir hafta 10 kun turganlar, lekin vahiy kelgan yili 1 oy deyiladi kitoblarimizda to'liq turgan. Jabroil alayhissalom to'satdan paydo bo'ldi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam qo'rqib ketdilar, chunki bu unaqa odam o'tadigan mana yo'l emasda. Mana ko'rdinglar, chiqish qiyin, tog'ni bir chekkasi. Ana shu devorga o'ralgan kitobni uzatib, Alaq surasidagi birinchi 5 oyatni o'qib berdi. Shu matda o'qi deganda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam o'qishni bilmayman deganlarini bilasizlar. Shu matda siqib quchoqlab qo'yib olgan. Ya'ni ulamolarimiz mana shu o'rinda, ya'ni ilm o'rganishlikda bir mashaqqat bo'lishligini aytishadi. Ya'ni payg'ambarimiz 3 marta siqib qo'yib yubordi, joni qiylandi, 3-chi marta qisib qo'yib yuborganda o'lib qolarmikinman degan xavotirga tushdilar Rasululloh. Ya'ni ilm yo'li mashaqqatli bo'lishiga bir ishora deb aytadi ulamolar. Ibrat olib, ruhiy quvvat oziq olib kechdi, Alloh taolo nasib qilgan bo'lsa hammamizga mana shu joylardan. O'zi umuman Makka mukarrama Alloh taoloning barakati, marhamat yoqqan joy, Ibrohim alayhissalomning duosi bilan mana barakat, xayriyat davomiy bu yerda. Shu hozir onani Ibrohim alayhissalom qoldirib ketganida bu hech qanday bir imorat, hech qanday ekin-tikin, daraxt, hech narsa bo'lmagan. Mana keyin Ka'ba-i Muazzama qurildi. Ibrohim alayhissalom Ismoil alayhissalom bilan birga mana endi katta Makka shahri barpo bo'lib turibdi. Bu shaharni Alloh taolo Ummul Qura deb atagan, ya'ni shaharlarning onasi. Shaharlarning onasi. Mana shu tog'dan payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam boyagi qo'rquv qalbini egallab pastga tushib ketayotganida mana Jabroil alayhissalomni ko'rganligini darslarda aytganmiz. Ey Muhammad degan ovozni eshitdim dedi Rasululloh. Boshimni ko'tarib qarasam, osmon bilan yer o'rtasida muallaq arshida Jabroil o'tirar edi. Uni 600 ta qanoti bor edi dedilar. Boshimni qayoqqa bursam, ush tomonda ko'rinardi. Ey Muhammad, siz Allohning rasulisiz, men Jabroilman deb Rasululloh to'xtab qoldilar boyagi qo'rquvdan, to ko'zdan g'oyib bo'yicha ana shu so'zni aytdi. Keyin payg'ambarimiz mana bilasizlar, uyiga borib Hadisha onamizni oldiga kelib, meni o'rab qo'ylar, o'rab qo'ylar dedi. Alloh taolo muborak qilgan bo'lsin. Ziyoratlarimizni qabul qilsin, duolarimizni ijobat qilsin. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Assalomu alaykum.